Nima bu polni oq yonadi sizga birinchi tarafdan. 360 gradus kamera. Xo'sh, bunda o'zi ketdi akajon. Qarang. Беспроводной зарядное устройство telefonlaringiz uchun bemalol ko'ryapsizmi? Xo'p, холодильник, avtohold rejim svetoforga kelgan paytingiz to'xtab o'tiradi mashina, yana bitta gaz haydab ketaveradi. Bosib, tormozlarni bosib, diskalarni qayirish shart emas. Shunaqa darajada mashina aqlli. Polni funksional chiqibdi. Polni koja hamma joyi. Plastik ishlatilmagan. 70% detal koja. Shuni o'zini minib ketasiz nasib bo'lsa. Keyin yana odamlar aytadi, nimadir chiqsa qotib qoladimi, distansiyadami, unaqa. Ha, avtotormoz yo'q. Avtotormoz yo'q. Bunga bunaqa narsa yo'q. Buni asosiysi ходовой, keling beri. Ходовой sistema bunga ham aka aytganimday независимый, bir-biriga bog'liq bo'lmagan ходовой. Ko'ryapsizmi aka? Mana, отдельно. Bunimi? Xo'sh, расход aka 8,5 ta. 8,5 расход qiladi, tamom. Bagajni qarang, bagaj o'zi ochiladi, elektronniy. O'nta yesin aka. Baribir zo'r bu uchun, bunaqa gavda uchun. Bu zo'r. Realni aytyapman. Sideniya. Polni bo'sh qarasiz, xohlasangiz yiqitasiz. Polni ishlatish mumkin. 7 kishilik akajon. O'ylab. O'zingizga ma'qul keldimi? Gapi, o'zim dokumentlarni qilyapmiz, xudo xolasa, chiroyli qilib chiqarib beramiz aka. Ha, bugun menib ketasiz. Men taqlab beraman dedim-ku sizga. Akajon qarang. 346 millionlik X70 full avtomashinasini xarid qildingiz, to'g'rimi? Xo'p, uni men sizga naqd pul evaziga, o'sha naqd pulning narxini 299 million qilib berdim, to'g'rimi? U mashinadan xo'p, siz 160 millionni bermoqchisiz, to'g'rimi? 160 millionni berib, qolgan 140,5 millionini kredit qilmoqchisiz. 3 yil muddatga 5 million 439 mingdan chiqdi, to'g'rimi? Ma'qulmi sizga? Ma'qul. Qarang akajon, 5 million 439 mingdan chiqibdi. Siz xohlagan payt 1 yil muddatga yopishga ham haqqingiz bo'ladi. 1 yilga yopgan paytingiz sizga mashina o'zi arzonga tushadi. Sizga shunday o'zi hisoblaganimizga necha pul? 305 millionga tushibdi. 3 yillik kredit qildik, sizga imtiyozli davr asosida. Ma'qulmi? Akajon, mana bu hujjatlaringiz muborak bo'lsin. Iloyim yaxshi kunlaringizga ayting. Akajon muborak bo'lsin. Charchamang akajon, xizmat qilsin mashinalar aka. Aka bitta duo qiling. Iloyim. Ham savdolaringiz. Allohu akbar. Ish faoliyatimiz haqida fikr mulohazalaringiz bo'lsa, bemalol aytishingiz mumkin akajon. Faoliyatlaringiz o'sha YouTube'da ko'rganimizda haqiqatan aytilgan, va'da qilingan bonuslar. Bizlar xursand, hammaga tavsiya qilamiz. Rozimisizlar akajon? Sammi glavni shu akajon. Yana bir bor muborak bo'lsin. Iloyim shu mashinalar barakali kelsin. Aka, avvalambor yangi yillaringiz muborak bo'lsin aka. Iloyim shu yangi yilga sizga qutlug' kelsin aka. Bu mashinani inshaalloh kelgusida bundan ham zo'rlarini nasib qilsin. Masalan, T2 ni inshaalloh. Akajon xizmat qilsin. Rozimisizlar mendan akajon? Salomat bo'linglar akajon. Charchamanglar. Mana bu hujjatlaringiz.